Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 1-dekabr 22-yil avtobusimiz mana kirib keldi. Nasib bo'lsa 2 yarim sutkadan keyin Toshkentga kirib boradi. Mana avtobusimizning nomeri o'zbek nomeriga ko'pchilik aytadiku, qozoq nomeri deyishadi. Mana avtobus o'zbek nomeriga mana. Agar uyga ketadigan ham yurtlarimiz, agar bilet kerak bo'lsa mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. 8965 212 98 84. Kimda kim agar bilet kerak bo'lsa bir kun ikki kun oldin telefon qilsalaringiz nasib bo'lsa biletni olasizlar kassadan. Mana odamimiz kam ichida 8-10 ta odam bor. Shart emas, bu reysli avtobus. Bo'lsa bo'lmasa 15-20 ta bori bilan chiqib ketaveradi. Bu reysli avtobus davlat tomonidan qo'yilgan. Hech qanaqa problema bo'lmaydi. Yo'lda mana pul ter, unaqa gaplar yo'q. Agar dokumentlaringiz toza bo'lsa, mana Toshkent yozilgan. Dokumentlaringiz toza bo'lsa, nasib bo'lsa shu bilet puli bilan kirib borasizlar.